Bir yigit zino qiladi. Haligi qiz homilador bo'lib qoladi. Homiladorligini bilib qolgandan keyin haligi qizni akasi izlab buni topib kelib, urib, dabdala qilib o'ldirmoqchi bo'ladi. Shunda haligi yigit aytadiki: "Vallohi ma fa'altuha." Allohga qasamki, men bu ishni qilmaganman. Men seningni tanimayman deydi. Tonadi. Hech qanday guvoh yo'q, hujjat yo'q, hech narsa qila olmaydi, haligi yigit qaytib ketadi. Endi haligi bola aytayaptiki, bir necha yil o'tgandan keyin bir kun ishdan kelsam, uyda onam yerda behush yotibdilar. Bir o'zlariga keladilarda, yana hushlaridan ketadi. Yana bir o'zlariga keladi. Nima bo'ldi onajon desam, bitta so'zni takrorlayveradilar. Uxtuk, uxtuk, ya'ni singling, singling. Nima bo'ldi singlimga desam, singling homilador bo'lib qolibdi. Oila qurmagan. Qanday qilib? Qo'shnimiz falonchidan. Chiqdim vajohat bilan deydi, haligini o'ldiraman deb. Men bir necha yil avval bir oilaga ichgan qasamim o'zimga qaytdi. Haligi qo'shnim aytdiki: "Vallohi ma fa'altu hada." Allohga qasamki, men bu ishni qilganim yo'q. Tuhmat bu. Sening homilador bo'lgan bo'lsa, men hech narsadan xabarim yo'q. Hujjat yo'q, guvoh yo'q, dalil yo'q, hech narsa qila olmay qaytib chiqadi. Ana endi o'tadi bu davr, o'zi bir kun uylanadi. Uylangandan keyin to'y kechasida uyga kirsa, ayoli g'alati holatda yig'lab o'tiribdi. Keyin aytadi, "Tekshiring, bu nima bo'ldi?" desa, "O'tiring, sizga muhim gapim bor." "Nima gap?" deydi. "Hozir shunga kelishaylik. Nima bo'lsa bo'ldi. Rozi bo'lsangiz hayot kechiramiz, rozi bo'lmasangiz o'zingiz bilasiz." Yigit hayron. "Nimani so'ramoqchisan? Nimani aytmoqchisan?" desa, "Bilib qo'ying, sizga erga tegishdan oldin men zino qilganman. Men bokira emasman. Shunga rozi bo'lsangiz yashaymiz, bo'lmasa meni ruxsatim bering" deydi. Aytsa endi dabdala miyasiga darrov keladi. Aytadiki, "To'xta, men u bir necha yil avval bir xonadonning qizini shu zino qilib boshiga musibat keltiruvdim. Alloh taolo tezda uni qaytarib singlimga qaytardi. Bugun o'zimga qaytarib turibdi" dedimda, endi Alloh gunohimni kechirsin dedim, seni ham gunohingni kechirsin dedim. O'zi apatiga chapati, men ham shu edim, sen ham shu ekansan, yashayveramiz deydi. Undan ham yomoni deydi, Alloh qiz farzand berdi. 7 yoshga yetganda bir kun kirsam, qizim yig'lab o'tiribdi, onasi rangida rangi yo'q. Nima bo'ldi desam, qizingizni bavvob deydi arablarda, ya'ni xizmatkor deydi. Eshik oldidagi bavvob noto'g'ri harakatlar qildi. Yaxshi harakatini qildi. Shu uchun qotib qoldik, qizingiz ham qo'rqib faqat yig'laydi, hech narsa qila olmaydi. Shu joyda deydi, hushimdan ketdim, yana o'zimga keldimda duo qildim. Ya Rob, bo'ldi, azoblama meni. To'g'ri, men gunoh ish qildim, lekin tavba qildim. To'xtat menga bo'lgan azoblaringni deb Allohga yolvorib yig'ladim deb o'zini hayotini aytib beryapti. Shu uchun fiqda bitta qoida bor. Sen bir insonni eshigini qandoq taqillatsang, kuni kelib seni ham eshigingni xuddi shunday